بسم الله الحمد لله اللهم ربي يسر ولا تعسر ربي تمين بالخير شفو درس مزدا بز اشتا جوهرنين حكم حق دا قبل آه يعني الاحكام الجواهر الثلاثة javharni hukmi ya'ni bunda uchta javhar deb nazarda tutilayotgan narsa hayulo keyin jismiy surat suratlar ya'ni mana shu uchta işte, demak ushbu uchta işte narsani hukmi haqida inshaalloh e, to'liq ma'lumotga ega bo'lamiz bu uchta işte narsaning oltita hukmi bor ekan

o'sha mahal hayvulo deyiladi hal esa jismiy surat deyilar ekan ya'ni unga yo'liquvchi narsa u jismiy surat deyilar ekan birinchi qoidasi ikkinchisi al la takunu abadan jismiyya illa fi al hayuahayulo faqatgina jismiy suratdagina bo'ladi ya'ni jismiy suratdan boshqasida bo'lmaydi hayulo magor boshqasida bo'lishi mumkin degan e, agar holat bo'ladigan bo'lsa aql joiz sanashi mumkin lekin odatda e, hayulo jismiy suratdan boshqa narsa bilan voqe bo'lmaydi hmm. ya'ni bu qonuniyatlarimiz gaplarimiz o'sha falsafa ya'ni antik davr yunon faylasuflarning fikrlari uchinchi hukmi al hayula liana, liana ayu hasba fiha. ya'ni hayula bu tayyorgarlik ko'ruvchi narsa mustaidda bo'lgan narsa hisoblanadi nega desa chunki unga tushadigan naviy suratlar e'tibordan hamma narsa bo'lishi e'tibordan bo'lganligi uchun uchinchisi ya'ni jismiy suratlar faqatgina hayulo bilan namoyon bo'lishi mumkin lekin o'sha jismiy suratlar hayulodagina bo'lishi mumkin nega desa chunki hayulo yoki jismiy surat uni ikkalasi bir birini to'ldiruvchi hisoblanadi bir uh, biridan alohida alohida narsa hisoblanmaydi aslo ya'ni demak jismiy surat bilan hayulo ikkalasi bir birini to'ldiruvchi lekin bir biridan ajraluvchi yoki alohida alohida mustaqil holatda zohir bo'luvchi narsalar emas ekan beshinchi ahkomi al tahtaju ila suratil ya'ni hayulo jismiy suratga muhtoj bo'ladi bor bo'lishida va boqiy qolishida va sura tahtaju fi tashakkuliha surat esa shakl olishida u hayuloga muhtoj bo'ladigan narsadir shaklga kirishida oltinchisi

yunon faylosuflarini nazdida bu olamni jamiki juzlari bo'laklari zotan hodis ya'ni avvalda bo'lmagan keyinchalik paydo bo'lgan lekin zamon e'tiboridan oladigan bo'lsak ular qadimdir degan noto'g'ri e'tiqodda aytishgan lekin o'sha mutakallim ulamolar aytishadiki ya'ni islom shariatining qoidasi bu olam jamiki moddalari uni ichidagi bor jamiki narsalar zotan ham zamonan ham hodisdir ya'ni uni zotan boshlanish boshlanish nuqtasi bor zamonan ham um, o'sha boshlanish nuqtasi bor deymiz demak endi yana bir alohida mavzu al juzullai la yatajazza ya'ni bo'lmas nuqtani borligi haqidagi mm, ya'ni eng kichkina eng uh, mayda zarrani borligi haqidagi mavzu ya'ni falsafiy uh, qarash bunga nisbatan bo'linmaydigan nuqta nima degan savolga ya'ni vazli bo'lgan javhardir deyiladi biz yuqorida vazo tushunchasi haqida gaplashdik ya'ni vazo nima desa hissiy ishoralarni qabul qilishligi bu vaz hisoblanadi ya'ni u shunaqa javhar ekanki hissiy ishoralarni qabul qilishi mumkin bo'lgan javhar ekan la yak hech qachon u bo'linmaydi ya'ni bo'linish degan narsani u qabul qila olmaydi o'sha bo'linishlar har xil bo'lishi mumkin masalan la qotan vala kasron vala vahman vala farn ya'ni qat'iy bo'linishni ham o'z ichiga qamrab ololmaydi ya'ni qat'iy ham bo'linmaydi kasliy bo'linmaydi yoki o'sha um, qat'iy bo'linish bilan kasliy bo'linish nima ekanligini hozirgi keladigan mavzuda o'rganamiz inshaalloh va e, wa vahman ya'ni vahmda insonni e, fikrida ham bu bo'linmaydi hayolida ham yoki farazida ham hayolida ham bo'linmaydi va nuqta ikki xil nom bo'lishi mumkin ekan ya'ni al javharul fart ya'ni yagona javhar degan nomi ham bor yoki javhariy nuqta degan nomi ham bor va vtabitun na mana shu bo'linmas nuqta bu mutakallimlar nazda bor narsa ya'ni biz uni bo'linmas nuqtani bor ekanligini sobit qilamiz

o'sha bo'linmas nuqtani yo'q deyishlikda tasavsur paydo bo'ladi ya'ni o'sha e, bo'linmas nuqta yo'q bo'ladigan bo'lsa yo'q deb e'tiborga olinadigan bo'lsak masalan ushbu qalamni e, juzlari bilan ushbu olamni juzlari bir xil degan e, tasavvur paydo bo'ladi bu esa noto'g'ri nega chunki buni hajmi kichkina ekanligi kichik ekanligi buni e, moddalari ya'ni javharlari kam ekanligiga dalolat qiladi bu olamni ulkan ekanligi uning moddalari ya'ni javharlari ko'p ekanligiga dalolat qiladi al qismatu va taqsim qismi bo'lish va bo'linish haqidagi mavzu fil lug'a at tamyiz val ifroz ya'ni lug'atda taqsim va qisma va taqsim nafslari shu ma'noda yurar ekanki ajratish va alohida qilish degan ma'nolari bor ekan va fil istilloh idasul kasro fil maqsum istilohda esa taqsimlanishda ko'pchilikni tashkil qilish ya'ni ko'pchilikni paydo qilish degan ma'noni bildirar ekan vahiya alan bo'lish va bo'linish taqsim bu ikki xilga ikki bo'lakka ajralib chiqar ekan birinchisi yani tashqi olamda mumkin bo'ladigan tashqi borliqda mavjud bo'lgan bo'linish bo'linishya'ni u tashqi borliqda bo'linishni hosil qiladigan narsa uh, hisoblanadi u ham ikki qismga bo'linadi qat'iy bo'linishga va kasriy bo'linishga dalolat qiladi ya'ni kasriy bo'linish degan turi bor ekan qat'iy bo'linish degan turi bor ekan qism qotiy bo'linish deganda biz nimani tushunishimiz kerak desa ya'ni u o'tkir asbob vositasida bo'ladi jismlarga botirish ila bo'linishni hosil qiladi ya'ni masalan o'sha o'tkir narsa bilan narsalarni bo'ladigan bo'lsak bu bo'linishni nomini qat'iy bo'linish deyilar ekan al qismatul kasriyya ya'ni kasriy bo'linish nima desa vahiya hajmihi ya'ni kasriy bo'linish bu jismlardagi bir o'sha daf qiluv daf qiluvchi insonning ya'ni kuch ishlatuvchi insonning kuchi yordamida qat'iyan ya'ni qattiq narsalardagi bo'linish bu bo, e, kasriy bo'linish hisoblanadi hech qanaqangi hajmida e, hajmiga botirish bo'lmasdan ya'ni o'sha o'tkir e, asbob yordamida emas balki o'sha kuch bilan bo'linish bu bo, kasriy bo'linish ho hisoblanar ekan ikkinchi o'sha bu narsalar hammasi tashqi olamda bor bo'lgan ya'ni mavjud bo'lgan narsalarni bo'linishi haqida gap ketyapti ikkinchi bo'linish bu faqatgina zehniy bo'linishlar ya'ni al qismatu ya'niqis insonni zehnidagi ya'ni tashqi olamda bo'linishni hosil qilmaydigan bo'linishlar bu zehniy bo'linishga misol bo'ladi bo'la oladi ala vahiyaa bu ham ikki xil bo'ladi vahmiya va faroziya ya'ni vahmiya vahmiy bo'linish va faraziy bo'linishga bo'linar ekan vahmiy bo'linish nima desa ya'ni insonni xayoli yordami ila ya'ni xayoli vahmi hisobiga binoan juziy bo'ladigan bo'linish bu vahmiy bo'linishga misol bo'lar ekan masalan vahmiy bo'linishga misol insonning zihnidagi mana bu narsa masalan mana bu doskadan boshqa ekanligi bu o'sha vahmiy bo'linishga misol bo'ladi ya'ni u aql faraz qilishi yordami ila kunlik bo'linish bu faraziy bo'linishga misol bo'ladi masalan bu narsa nima desa aql yordamida de, mana shu narsani ikkiga bo'lish yoki ko'p narsalarga bo'lishlik ko'p bo'laklarga aql yordamida bo'lish bu faraziy bo'linishga misol bo'lar ekan demak ushbu mavzularimiz bu, bu e, falsafa fanini asosiy mavzulardan hisoblanadi alloh taolo ushbu mavzularni yaxshilab tushunib olishlikda hammamizga ko'makchi yordamchi bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh